Yangi 2026 yilgi Chevrolet Trailblazer. Bu zamonaviy dizayn, kuchli texnologiyalar va yuqori darajadagi qulaylikni birlashtirgan kompakt SUV olib, o'z segmentida raqobatbardoshlikni yanada oshirgan. Chevrolet kompaniyasi bu modelni yosh haydovchilar va oilalar uchun mo'ljallab, uni ham shahar hayoti, ham sarguzashtli sayohatlar uchun mukammal qilib yaratgan. Avvalo, tashqi ko'rinishdan boshlaymiz. 2026 Trailblazer o'zining yangilangan old panjarasi, LED faralari va aerodinamik shakli bilan zamonaviy va agressiv ko'rinishga ega. Kuzov ranglari yanada xilma-xil bo'lib, ikki rangli variantlar ham taqdim etilgan. Bu esa avtomobilga yanada sportiv va jozibali qiyofa beradi. Salon ichki qismi esa yuqori sifatli materiallar, keng joy va texnologik qulayliklar bilan jihozlangan. Oldingi modellarga qaraganda 2026 versiyasida yangi 11 dyuymli infotainment ekrani, 8 dyuymli raqamli instrument panel va Apple CarPlay hamda Android Auto tizimi simsiz ulanadi. Haroratni avtomatik boshqarish tizimi, premium audio tizim hamda telefonni simsiz quvvatlash funksiyasi ham mavjud. Texnik jihatdan yangi Trailblazer 2 xil dvigatel varianti bilan taqdim etiladi. 1.2 litrli turbo va 1.3 litrli turbo dvigatellar. 1.6